mana plastik tiqamiz, hozir o'rgatamiz. Ekranga chiqarish, pulni. O'zbek tilini tanlaysiz. Pinkod. Karta balansi. Ekranga chiqaramiz. Ekranga chiqarish, chekka chiqarish. Ekranga chiqarish. 216 000 546 so'm. Yana boshqa so'lov amalga oshirasizmi? Ha. SMS xabarnoma, PIN kodni o'zgartirish, karta ma'lumot. SMS xabarnoma yoqish, o'chirish mana. Orqaga. Naqd pulni olish. Summasi yozilgan, summaga bosasiz. Misol 50 so'm kerak bo'lsa, 50 so'm. Tasdiqlash qilsangiz chiqadi. Tasdiqlash. Plastik karta qildi. O'zbek tili. PIN kod. PIN kodni terasiz. Naqd pul olishga bossangiz, pul olasiz. Karta balansi ekranga chiqadi bu. Kartani to'ldirish, shu tugma kerak bizaga. Kartani chiqarish kerakmiz. SMS xabarnoma yoqsangiz bo'ladi. PIN kodni o'zgartirish, karta ma'lumot. SMS xabarnomaga telefon nomer qo'yib, tekshirsangiz bo'ladi. Kartani to'ldirishga bosamiz. Summa tutamiz. Mana bu yo'lda 160 bo'lsin. Ko'ramiz, probaga. Tutamiz, naqd pulni qaytdi. Tik, mana bu knopkani bosamiz. Faqat ipak yo'li bankomati. Ipak yo'li kartasida bo'ladi. Mana summa chiqdi, 160 ming. Bekor qilish, davom ettirish. Davom ettirish. Chekka chiqsa ham xohlasangiz ham, xohlasangiz yo'q. Yo'q qildim. To'lov amalni boshqa usulda amalga oshirasizmi? Yo'q. Kanalimizga obuna bo'linglar. Obuna bo'linglar. Aziz yotibaxli. Yangi videolar chiqarib boraveramiz. Xullas qancha? Mana klopka, bilmayman. Bo'l. Ekranni olib. Buni sotlaydimi o'zi ichi yotgan kimlar? Ha, qanaqa o'zi? Yaroq pul o'sha, misol qallangan yoki qanaqa pullar bo'lsa, chiqarib beradi. Iltimos naqd pulni oling dedi, mana aytdim-ku, iltimos naqd pulni oling. Qallangan pul chiqadi. Ajab kelganda. Mana bu qallangan. Bo'lmadi tush. Chekka chiqsin, ha qilaylik. Chiqdi. Yeah.